Songi muzokaralar. Shahar o'qqa tutilishining 4-chi kuni sharqiy qismdagi devorlari sezilarli darajada lat edi. Xalifa o'zining xiyonatkor vaziri Muayyadaddin ibn Alqamiyga maslahat soladi. Vazir esa unga Xulagu bilan shaxsan muzokara olib borishni maslahat beradi. Xulaguga muzokara uchun shaxsan xalifaning o'zi kelayotganligini xabar qilish maqsadida zudlik bilan choparlar jo'natiladi. Xulagu rozi bo'ladi, lekin shart qo'yadi. Uning shartiga ko'ra xalifa davlatning eng sara insonlari, vazirlar, qo'mondonlar, shaharning ko'zga ko'ringan kishilari, faqihlar va boshqa islom ulamolari bilan birgalikda kelishi, ularning barchasi muzokaralarda ishtirok etishi lozim edi. Xalifa buni qabul qiladi. U saltanatning 700 nafar eng yaxshi kishilari, olimlar, faqihlar, qozilar, sufiylar, qo'mondonlar, hokimlar qurshovida Bag'doddan chiqadi. Shaharning sharqiy darvozasidan chiqqan xalifa Mustasim Xulaguning qarorgohiga qarab yo'naladi. Uning ko'zlari namli, tomirlaridagi qon to'xtab qolgan, nafas olishi tezlashgan va yurak urishi kuchaygandi. O'z saroyida shoh va hukmdorlarning vakillarini qabul qilgan xalifa ajdodlari shu shaharda o'tirib, butun dunyoga hukmronlik qilgan xalifa ayni paytda kamsitilgan va xo'rlangan edi. Xalifa o'zining hamrohlari bilan Xulaguning chodiriga yaqinlashganda to'xtatilib, ikkiga ajratib qo'yishadi. Faqat xalifa va unga hamrohlik qilayotganlardan 17 nafariga Xulaguning oldiga kirishga izin beriladi. Qolganlar go'yoki sinchiklab ko'zdan kechirish maqsadida ushlab qolinadi. Lekin ular tekshiruv uchun emas, qatl uchun olib qolingandi. Shu tariqa Abbosiylar davlatining qabila boshliqlari, vazirlari, shaharning mashhur va obro'li insonlari, fiqhlar va olimlar o'ldiriladi. Xalifaga keladigan bo'lsak, Xulagu uni tirik qoldiradi. Chunki undan keyinchalik o'z maqsadlarida foydalanish rejasi bor edi. Xulaguning kibr ila buyruq ohangidagi gaplaridan xalifa tashqarida qolgan ayollari qatl qilinganligini tushunib yetadi. Endigina u e'tiborga olmagan holni tushunib yetgandi. U mo'g'ullarning o'z so'zida turmasligini anglab yetgandi. Ming afsuski, u buni juda ham kech tushunib yetgandi.